bu videoda sizlar bilan boylarning moliyaviy 5 qoidasi to'g'risida gaplashib o'tamiz bu odatda boylikka va pulga bo'lgan ularning munosabati bularda qoidalarda birinchisi cash is king degan qoida hisoblanadi ya'ni bu ingliz tilida cash is king, o'zbek tilida bu ya'ni naqd pul bu qirol degan ma'noni keltirib chiqaradi nima sababdan de bunaqa deyiladi sababi bilasizlar odatda qirol yoki o'sha podshoh xohlagan narsasini qilolaydi xohlagan ishini xohlagan paytda qila oladi mana shu narsa naqd pul bilan ham sodir bo'ladi boshqa videolarda ham aytib o'tdim boylar odatda o'sha şey, portfellarini eng kamida besh foizdan yigirma foizgacha bo'lgan holatini naqd pulda ushlab turishadi bunga sabab nima deydigan bo'lsak ko'p holatlarda yaxshi bir imkoniyat chiqib qolishligi mumkin mana shu imkoniyatda to'g'ri foydalanib olishlik uchun ularda doim naqd pul turadi va boshqa insonlar ham ya'ni bu narsani nima uchun aytib o'tyapman agarda siz daromad topib kelayotgan bo'lsangiz biznesmen bo'ladigan bo'lsangiz ko'p holatda man ko'radigan narsam pulini iloji boricha qayerqadir investitsiya qilib yuborishlikka harakat qiladi qayeqadir nimadir ko'chmas mulk yoki aktiv olib qo'yishlikka harakat qiladi bu to'g'ri lekin qanchadir qismi o'sha sizda pul bo'lib turishligi kerak misol uchun aytaylik besh foizdan o'sha yigirma foizgacha bo'lgan summasini naqd pulda ushlab turishlik bunda ko'pchilik aytadi naqd pul tursa ishlatib qo'yaman yoki qiymatini yo'qotadi deb lekin odatda de, bir yil ichida sizga bitta bo'lsa ham yaxshi imkoniyat chiqadi ana shu naqd pulingizni to'g'ri joyda foydalanib olishligingiz uchun misol uchun man eshitganman sizlar ham o'zinglar hayotinglarda eshitgan bo'lsanglar kerak bitta joydan yaxshi anaqa chiqib qolganda imkoniyat chiqib qolganda shuni olib oldim deydi misol uchun aytaylik uyi bor odam biznesi bor odam qanaqadir dom sotib olishligi mumkin arzonga misol uchun aytaylik ellik ming dollar turgan hozirgi paytda bozorda turgan uyni qirq ming dollarga sotib olishligi mumkin nimaga deb so'rasangiz aytadi pul zarur ekan срочно sotayotgan ekan tanishim orqali yoki mana bu yerdan ko'rib qoldim shunda сраzу bosdim deydi sodda qilib aytganda mana shu narsaga juda katta yordam beradi doimiy endi uy sotib olishligingiz emasdi ya'ni boshqa vaziyatlarda naqd pul bo'lishligi doimiy ravishda i̇şte sizni rezervingizda turishligi juda katta imkoniyatni olib keladi o'sha inson misol uchun aytaylik hozir sizga bergan misolimda siz, qirq mingli uyni olib turib bemalol qirq besh ming qirq yetti mingga sotsa ham bozorda arzonroq sotib foyda qilib olishligi mumkin shuning uchun boylarda mana shunaqangi imkoniyatga e yoki sodda qilib aytganda omad kelib qolganda omadga tayyor bo'lib turishlik doimiy ravishda bo'ladi bu o'sha pul bilan ishlayverib ishlaverib tajribasi ortgan insonlarda bo'ladi mana shu narsani kimdir hayotda qanchadir vaqt o'tgandan keyin o'rganadi kimdir kimdir esa o'qib o'rganib mana shu insonlardan o'shalarni xulosasini maslahatini olgan holatda va bizda ham endi doimiy ravishda hamma joyda qilib yuramiz demaymiz lekin biz fond bozorida aksiyalar bilan ishlaganimizda investitsiyada doimiy ravishda mana shu qoidaga amal qilamiz portfelimizni eng kamida besh foizini qoldirishlikka ya'ni naqd pulda qoldiramiz qanaqadir bir yaxshi imkoniyat chiqib qolganda pulimiz yo'q bo'lib o'tkazib yubormasdan tomosha qilib o'tirgandan ko'ra o'sha imkoniyatni ozgina bo'lsa ham kichkina summa bilan bo'lsa ham ana yani o'sha şey imkoniyatdan foydalanib olishingiz uchun o'sha şey ozgina bo'lsa ham summa turishlik kerak bizada eng kami besh foiz portfel holatida sizga ham tavsiya qilaman fond bozorida pul tikasizmi yoki o'zi hayotingizda bo'ladimi yuz ming dollaringiz bo'lsa hech bo'lmasa besh ming pulingiz turib tursin naqd holatda va bu, bu narsani o'ziz hayotingizda mana shu narsalarga ozgina ozgina investitsiya qilib tajriba qilib ko'rganingizda ko'rasiz keyingi narsa bu don show off degan narsa ya'ni o'zingizni ko'z ko'z qilib odamlarga ko'rsatmasligingiz bu yerda men juda -e ko'p holatda eshitganman kimdirlar aytadi qimmatbaho narsalar olmaslik kerak boshqa narsa qilish kerak ekonom qilish kerak shu narsalar lekin qaysidir e, masalan, uchun davlatlar bor va sizni qaysidir biznes faoliyatlaringiz bo'lishi mumkin ana o'sha joyda siz qimmatbaho narsalardan foydalanishingiz kerak misol uchun aytaylik o'zbekistonda juda ko'pchilik odamlarni mentalitetida qimmatbaho mashina mingan insonda misol uchun aytaylik biznesi yaxshi sharoiti yaxshi degan holatda bo'ladi man o'zimga ham juda ko'pchilik mana shu investitsiya bilan shug'ullanganimda qanaqa moshina minishimni yoki bo'lmasam qanaqa holatda yurishimni ko'pchilik kuzatganini sezganman qaysilardir misol uchun shaxsan o'zimdan to'g'ridan sor, to'g'ri ham Iı, bunda nima demoqchiman misol uchun agarda siz mana shunaqa holatda ishlasangiz sizni asosan shu narsalaringizga qarab e'tibor beradigan bo'lsa sizda misol uchun o'sha şey, ishingizni rivojlantirishlikka yoki bo'lmasam o'sha şey, siz birga ishlaydigan partnyorlarzni qaysidir ma'noda ko'nglini xotirjam qiladigan qimmatbaho narsalar sotib olishligingiz to'g'ri o'zbekistonda bu nima qimmatbaho mashina bo'lishligi mumkin lekin uda bitta qoida bor qarzga emas nasiyaga emas o'zingizni pulingizga iloji boricha olishligingiz kerak sababi bilasizlar nasiyaga bo'ladigan bo'lsa ustiga foiz qo'shiladi yiliga yigirma foiz o'ttiz foiz bo'ladi va siz bitta qimmatroq mashinani olsangiz uch to'rt yilda ikki barobar pulini to'lashlingiz mumkin lekin agara o'zizni biznesingiz yaxshi ketayotgan bo'lsa o'zigiz qurbingiz yetadigan darajadagi mashinani olib bemalol yurishingi mumkin va yana nima bo'ladi odatda tashqi ko'rinishga kiyimga e'tibor beradi endi bunda aytmayman gucci sotib oling luiviton sotib oling yoki bo'lmasam yana shunga o'xshagan qimmat lakosta bir narsalar sotib sotib oling deb turib qimmat qimmat brendlar bo'lishi shart emas asosiysi chiroyli holatda kiyingan holatda va erkak kishida ko'proq e'tibor beriladigan narsa bu soat soatga qarashadi shuning uchun ham man soat olganman ko'pchilik nimaga o'ng tarafga taqasan ham deb so'raganma chap tarafga taqmaysan qizlar o'ng tarafga taqadi o'g'il bola chap tarafga taqadi deb aytishgan endi bu narsani o'zi fahm farosati bor odamda o'ylab qarasa tushunib oladi nimaga o'ng qo'lga taqilyapti chap qo'lda nimalar bo'ladi o'zi odatda nimalarga некомфортный uh, ni bo'ladi chap qo'lda turadigan bo'lsa mana shu narsasini o'zi bilsa men o'ylaymanki tushunib oladi nimaga o'ng qo'lga taqilishini uh, endi nima holatda o'zingizni ko'rsatmasligingiz kerak misol uchun siz frilanserdirsiz yoki onlayn biznesda ishlaysiz onlayn do'koningiz bor sizga moshinani qanaqa bo'lishiga qiziq emas s sparkda yursangiz ham gelikda yursangiz ham sizni birov tanimaydi siz bilan deyarli partnyorlaringiz chet elliklar ularga umuman qizig'i yo'q siz velosipedda yursangiz ham oborotini chotkи qilib pulini vaqtida qilib zo'r shartnomani qilib yursangiz ularga qizig'i yo'q shunaqa holatlar bo'ladigan yani bo'lsa mana shu qoidaga amal qilish kerak don't show off ya'ni hozirgi paytda hamma nasiyga oolib kimdilar işte, eshityapmiz yig'lab yuribdi to'lay olmayapti boshqa narsa bo'lyapti shunaqa holatga tushib qolmasligingiz kerak mana bu narsalar avvaldan bor o'zi biznikilar qachonki o'zini boshi devorga tegib urilib yaxshigina zarba yegandan keyin o'zlari mana shu narsani og'rig'ini his qilgandan keyin qilishadi shuning uchun maslahat beraman man o'zim qilmaganman xudoga shukur mana shu narsaga amal qilib ya'ni don't show off ya'ni o'zingizni ko'rsatishlikka umuman harakat qilmang o'zi pulingiz bo'lsa haqiqatda u pulingiz yetarli bo'lsa o'zizga уверен bo'lasiz o'zizga ishonchingiz bo'ladi siz hech kimga isbotlashingiz shart emas siz o'zigizni pulingiz bor nima qilasiz kimgadir isbotlab kimgadir pulingizn ko'pligini ko'rsataman deb keyingisi kash flow a kapital gain degan narsa to'g'ri ingliz tilida aytayapman lekin o'zbek tilida tushuntirib beryapman cash flow bilan capital gainni bilmagan odam boy bo'lishligi juda qiyin bu nima degani cash flow doimiy ravishda işte, sizga pul oqimi keladigan biznes daromad keltiradigan narsa kapital e, gain bo'lsa qiymati oshgandagina sotib foyda qilishingiz mumkin bo'lgan yani, narsalar sizda kesh flow bo'lishlii kerak boy bo'lishingiz uchun ya'ni ko'p biznesmenlar yoki bo'lmasam ko'p boylar deylik milliard milliard puli bor odamlar ham hech qaysi tradingga kirib misol uchun pulini juda katta kattalashtirib yubolmagan ular avvalo shu fond bozorlariga kiradigan pullar ham qayrdadir pul to'planib keyin fond bozoriga kirtiladi mana shu bozorlarga kiritilnadi u pullar qayerdan keladi mana shunaqa kesh flow ya'ni kundalik holatda sizga pul kelib turadigan bizneslar u sizni oziq ovqat do'konish bo'lishingiz mumkin ishlab chiqarishingiz bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam o'ziz olib sotib nimadir savdo qilishingiz mumkin xitoydan tovar olib kelib yoki shunga o'xshagan narsalar ya'ni doimiy ravishda işte, nimadir xizmat ko'rsatasiz nimadir tovar sotasiz mana shu narsani ustiga ozgina marja qo'ygan holatda doimiy ravishda sotasiz odamlar doimiy ravishda oladi endi kapital gain bo'lgan narsalar bu xuddi aksiyalarga o'xshagan dividend bermaydigan aksiyani nazarda tutadigan bo'lsak aksiyaga pul tikdigiz qachongina uni qiymati o'sganda bozorda keyin sotolz lekin kesh flowda kundalik pul keladigan joyda misol uchun aytaylik siz pechenye sotyapsiz pechenyeda qanaqadir shirinlik sotyapsiz shirinlikda qiymati o'sishini kutib turmaysiz o'ziz qanchadir tan narxida chiqarib turib o'shanga ustiga ozgina marja foydangizni qo'yib turib sotaverasiz va bozor buni qabul qilaveradi lekin qaysidir aktivlar qaysidir instrumentlar bor uni faqatgina bozordagi narxi o'sgandagina sotishni imkoniyatingiz bo'ladi bu misol uchun uy uy sotib olasiz uni kutasiz narxi o'sishligini va butun bozordagi narx iloji boricha oshishligi kerak sababi hech kim siz yuz mingga olgan uyingizni ertasi kuni kelib bir yuz yigirma minga olib ketmaydi butun bozor o'sishligi kerak ana yani o'shanda siz sota olasiz mana shunaqa aktivlarga pulingizni tikib qo'ymasligingiz kerak boylik to'plamoqchi bo'lsangiz birinchi navbatda kesh flowda yaratishingiz kerak kamida bitta ikkita bo'lishligi kerak ya'ni doimiy pul kelib turadigan uh, deyarli har kuni pul kelib turadigan biznes yani ana o'shandan to'plangan pullarni keyin investitsiya qilishlikka Ke maslahat beriladi odatda mana shu narsani to'g'ri yo'lga qo'ysangiz pul topish imkoniyatingiz pulingizni orttirish imkoniyati balandroq bo'ladi va och qolmaysiz agarda uy sotib olsangiz bor pulingizga hamma pulingizni tikib yubordingiz o'ziz qiyin ahvolga tushib qolganingizda qiynalib qolasiz u uyni kerak bo'lsa arzonroqqa sotishingizga to'g'ri keladi lekin kesh flo chiqadigan biznesda ya'ni naqd pul tushadigan biznesda siz uh, foydani olishlik imkoniyatingiz tezroq bo'ladi dividend yetishligingiz tezroq bo'ladi mana shu narsaga boylar e'tibor qaratadi keyingisi bu opportunity cost deyiladi ya'ni biror bir, bir narsani bajarishdan oldin uni sizni hayotingizdagi qiymatiga qaraysiz misol uchun aytaylik e, qanaqadir oddiy e, misol uchun siz dizaynni sal pal tushunasiz kompyuterda dizayn qila olasiz sizni o'zingizni brendingizga yoki bo'lmasam kompaniyangizga dizayn kerak bo'lib qoldi siz o'shani qilishingiz sizni qancha vaqtingizni oladi va o'sha vaqtingizni olishlik qiymati bunga arziydimi shu narsani bilishingiz kerak dizaynerga bersagiz misol uchun yuz dollarga qilsa lekin siz, siz uni bir kun vaqt yetkazib qiladigan bo'lsangiz va bir kuniniz sizni odatda yuz dollardan qimmat bo'lsa demak uni dizaynerga berib o'ziniz boshqa ish bilan shug'ullanganingiz yaxshi mana shu narsa opportunity cost deyiladi ya'ni hamma narsani sodda qilib aytganda o'zbekcha qilib aytganda o'zim qilaman pulni hech kimga bermayman deb turib harakat qilishlik bu juda katta minusga olib keladi va qaysidir ma'noda agarda biz qadriyat tarafdan qarab aytadigan bo'lsak ham agarda inson baxil bo'lib hamma narsani o'zim qilaman pul bermayman deb turib shunaqangi aytadiyu tomsa yalaydigan deydiyu di, shunaqa darajada bo'ladigan bo'lsa ham ishida baraka bo'lmaydi shu e, narsa bo'lmaydi buni e, ilmiy tarafdan ko'rinishi shu opportunity cost deyiladi lekin bu yoqdan qaraydigan bo'lsak inson o'sha kerakli oldiga o'sha insonlarni olib ana o'shalarga ham qaysidir ma'noda rizq kelishiga sababchi bo'ladigan bo'lsa o'zini ham ishida baraka bo'ladi sodda qilib tushuntirganda shu va eng oxirgisi mana shu narsani juda ko'p insonlar faqatgina o'sha boy bo'lmaguncha qilmaydigan narsa bu maslahat olish va konsultatsiya bo'yicha uh, mutaxassis insonlar bilan gaplashmasligi odatda bunaqangi uh, uslugalardan bunaqangi xizmatlardan foydalanadigan insonlar odatda oboroti milliondan baland bo'lgan insonlar ekan yoki bo'lmasam qanaqadir problemaga kirganda keyin qilishi mumkin lekin odatda shu milliondan oshiq oborot qiladigan insonlar mana shunaqa mutaxassislar bilan gaplashadi kim endi bu mutaxassislar birinchisi soliq bo'yicha mutaxassislar boy inson aytib o'tganimdek qanaqa biznes qilishdan qat'iy nazar puli oboroti katta bo'lgandan keyin soliq mutaxassisi bilan gaplashishlikka majbur bo'ladi chunki biznesda qanaqadir xatolar qilishligi oqibatida ko'proq soliq to'lab qo'yishi mumkin soliqdan noqonuniy qochish to'g'risida gapirmayapman bu yerda soliqni qonuniy ravishda hamma отчетlarni to'g'ri qiladigan bo'lsa kamroq to'lashligi mumkin imtiyozlarga ega bo'lishligi mumkin mana shu narsalarni o'rganishlikka harakat qiladi boy insonlar hozir kichik tadbirkorlar ham qilyapti lekin yana hozir boshqa mutaxassislarni aytaman ikkinchisi bu moliyachilar juda ko'p misol uchun man biladigan insonlar bor yiliga bir necha yuz ming dollar oborot qiladi lekin hech qaysida moliyachi yo'q ko'p ko'rganlari milliondan katta bo'lgan oboroti bo'lgan insonlarni moliyachisi bor kompaniya bo'ladimi u yoki bo'lmasam biznesmen bo'ladimi uni moliyachi mutaxassisi bo'ladi o'sha moliyachi mutaxassis bilan doimiy ravishda maslahat qilib boradi va uchinchi mutaxassis bu yerda bu advokatlar bo'ladi yuristlar bo'ladi ya'ni boy insonlar doimiy ravishda yuristlar bilan ishlashadi harakatda bo'ladi ular doimiy ravishda o'shalar bilan ishlaydi chunki doimiy ravishda işte, biznes qilyapsizmi yoki ya o'zi hayotda yashayapsizmi şey siz qonun bilan duch kelasiz mana shu qonun bilan duch kelgan joyingizda sizni himoyachingiz bo'lishligi kerak endi uh, ko'p odam misol uchun hayotida maslahatga boradigan inson endi bu doktor doktordan tashqari ham sizni hayotingizni sifatini yaxshilaydigan problemalaringizni yechishlikka yordam beradigan insonlar mana shular endi hozirgi holatingizda milliondan aborotingiz katta bo'lmasa ham qanchadir aborot qilayotgan bo'lsangiz maslahat beraman sizga mana shu soliq bo'yicha mutaxassis moliyachi va advokat insonlar bilan tanishishlikka harakat qiling ularni o'zizga do'st orttirishlikka harakat qiling keyinchalik albatta sizga kerak bo'lib qoladi hozirgi vaziyatingizda ham sizni darajangiz o'sishligiga ancha yordam beradi shuning uchun ularni do'st qiling chunki sizda yetarli mablag' bo'lmasligi mumkin ularni ishga olib yoki ularni konsultatsiyasidan foydalanishlikka shuning uchun ular bilan tanishing ular, ular bilan do'st tutining ularga ham albatta nimadir bering berishni o'rganing keyin ulardan ham sizga albatta xizmat uh, tarafdan yoki maslahat tarafdan yaxshi yaxshi narsalar kelishligi mumkin bo'ladi uh, mana shu narsalarga amal qiladigan bo'lsangiz siz ham boylar singari yaxshigina mablag' to'plashligingiz mumkin bo'ladi um, xudo xohlasa agarda sizda yana qanaqadir fikrlar bo'ladigan bo'lsa yoki maslahatlar bo'ladigan bo'lsa yoki siz biladigan bir necha boylarni uh, qoidasi bo'ladigan bo'lsa o'shani kommentariyada yozing man bu narsani o'zimdan o'zim chiqib gapirmayapman o'sha tajribadan bir necha o'nlab millioner bo'lgan insonlar bilan gaplashib ularni o'sha biznesi faoliyati to'g'risida qaysidir ma'noda ma'lumot olib o'rganib mana shundan kelib xulosa chiqarib shu to'g'risida video qilyapman sizda ham hayotingizda ko'rganingiz bo'lsa shu narsani kommentariyada qoldiring albatta o'qib men ham boshqalar ham foyda olishligi mumkin bo'ladi bu videoyimiz tugadi sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha amerika aksiya birjasida investitsiya va treyding qilishni bizning kitobdan o'rganing investitsiya va tredingda million daromad bu zamonaviy soha va birjaning fundamental hamda nazariy bilimlarini ushbu kitob orqali o'rganing hamda investitsiya qilishni boshlang kitobda hatto amaliy video darsliklar ham mavjud kitob ichidagi qr kodni skanerlang va videolarni tomosha qiling kitobni uz market orqali yoki ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilish orqali xarid qiling